Aka, menga ham yarmini bering. Yo'q, bermayman, bor o'zing olib chiq. Akajon, bera qoling. Yo'q, bermayman. O'g'llarim, ne talashyapsizlar, Bekzod? Noning katta ekan, o'g'lim. Yarmini ber ukangga. O'g'llarim, hozirgi gaplarim esinglardan chiqmasin. Bekzod, sanda bormi ukang bilan bo'lish? Javlon, agar san topsang, akang bilan bo'lish. Sizlar aka ukasizlar. Aka ukani o'rtasida mol, mulk, pul rol o'ynamaydi. Hamisha bo'lishinglar bo'ladi. Bekzod, noningni yarmini berchi ukangga. Pomidoringni ham bittasini ber. Hambalada akajon. Ha, ukam. Rahmat, akajon. Javlon ukam. Qara, ikkita soat oldim. Bittasi senga, ikkinchisi menga. Qalay, yoqdimi? Zo'r aka, shunaqa soatni orzu qilgandim. Rahmat, sizni yaxshi ko'raman. Mana seni yaxshi ko'raman, ukam. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, namcha xursandsan? Xursandmanda. Loyihamizni birinchi foydasi. Dadamni gaplari esizdami? Albatta. Akang bilan har doim bo'lishgin degan. Ya'ni sizga, akajon. Zo'r ish bo'libdi-ya. Seni yaxshi ko'raman, akajon. Mana sizni yaxshi ko'raman, akajon. Azizaxon, qarang, ilohim, bolalarimiz ham katta bo'lishganda dadalariga o'xshab inoq bo'lishsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Tabriklar ukam. Men guruhdan 3 xonali uy oldim. O, zo'r o'tibdi, aka. Xayrli bo'lsin, tabriklayman. Rahmat. Bu esa senga. Rostdan. Dadam gaplari esingdami? Esimda, akajon. O'zingga nimaiki olsang, ukangga ham olgan dedilar. Rahmat. Odam qo'yib qo'yamiz, pulni o'zi oqib kelib turadi. Shahar markazida bo'lsa, bolalar ham katta bo'lishyapti, mulk bo'ladi. Nima deng? To'g'ri o'ylabsiz. Qaysi tumandan oldingiz? Miroboddan. O, sentrdan. Gap. Rahmat aka, boringizga shukur. Salom. Assalomu alaykum, dadajon. Assalomu alaykum, amakijon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi, rahmat. Sizga sovg'a oldim. Amakijonimga ham. Menga ham? Qarang, aka. Yo'q, e. Voy qizim. Ye, barakalla. Qizim, baxtli bo'lgin ilohim. Ovora bo'psan-da, qizim. Topganingga baraka bersin. Bir duo qiling. O'sha qarib baxtli, saodatli bo'lsin. Rohatlarni ko'rib yuringlar. Rahmat, barakalla qizim. Dada, amaki. Ko'chaga chiqarkansizlar, akam chaqirdi. Yo'q, Tinchlikmi? Nega? Ha, tinchlik, tinchlik. qani, yuruvchi aka. Bo'pti, qani yuribka? Ha, yaxshi. Dadajon, tug'ilgan kunlaringiz bilan. Bu mashina sizga. O'g'lim. Amaki, esimni tanimanki, dadam bilan nima olsanglar o'rtadan bo'lishasizlar. Bunisi esa sizga. Ye. Boringga shukur, o'g'lim. Sog' bo'ling. Rahmat. Amaki, tabriklayman. Baraka. Javlon, uka. Dadamni yoshlikda aytgan o'gitlari esingdami? Esimda, aka. Qarang. Ilohim, bolalarimiz baxtli bo'lsin. Biridan birini kam qilmasin. Aka.